bak yurlarda tuslashganmiz. Biz sharqona iki tilda suzlashganmiz. Manzil sari intilganda yuzlashganmiz. Olis yurlar, holis tilar, suyuk xalqmiz. Quyosh chiqar davlatlarmiz, buyuk sharqmiz. Ulug Xitoy, hur O'zbekiston, iki mashhur mustaqil diyor. Kamolga maftungor jahon, do'stligimiz bo'lsin barqaror. Umid bilan udar har kun obok tonglar. Qarovorlarning qo'ng'irog'i urar qo'ng'irar. Yashil olam bo'ymizga tungar langirar. Oris yurlar, holis tillar, suyuk xalqmiz, quyosh chiqar davlatlarmiz, buyuk sharqmiz. Chin insonlar bir-birga salom yo'llar, tinchlik, do'stlik elchilari, qalom yo'llar, yaxshilarning pok niyatin oloq qo'llar. Oris yurlar, holis tillar, suyuk xalqmiz, quyosh chiqar davlatlarmiz, buyuk sharqmiz. Rahmat.